Qo'l yuvmasana. Muzdek ekan. Darvozasini yopib chiqay. Mana shu masalalar bilan shug'ullanamiz. Bunda qayrimchaligimiz ham bor ekan aka. Obed hada qilyapmiz hozir. Mana bu uyimiz, xonadonimizni suvog'ini qilamiz. Fasad keladi. Men robotni olib chiqay. Onda nariyoqqa tikib qo'ydik. Qopni olib kirib qo'yganmi? Robotini olib kiray. Xonadonni boshladik akalar. Xonadonni boshladik. Xudo xohlasa bayog'imiz mana katta bayoq. Mollisalar. Akalar nimasini aytamiz. Xudo xohlasa ishni boshladik. Akalar Xaraviy tomonda ish qilyapmiz. Kuzatuvchilar mana men xonadonda ish qilyapmiz. Nari tomonda ham roboti bor ekan bularda. Ikki tomonda ham robot bor. Короче, mana Matizda ketamiz uyga. Uyga ishimiz to'xtadi, hozir to'xtatdik. Lesalar terib qo'ydik. Bu yerda ham cheki bor ekan, ular hojatxona mana shu yerda ekan. Hojatxonalar biz ish qiladigan xonadonlar. Bu mahalla ekan. Kuzatuvchilar. Nima xonadon ishimiz mana shu xonadonda boshlandi. Ikki etajli zdание mana shuni ichida. Mitib so'yab kelib qo'ydik. Mana ishlayotgan akalar bor ekan. Granitga.